Lada Granta so'raganlar uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Lada Granta avtomashinasi, bir qo'l mashina. Hamma narsaga gaplashdilar. Variantga eng kami qancha puli bor odamga? 20-30 million puli bor odamga variantga ham kelishaveradi. Ko'rinishlari mashinani. Xo'p, ancha benzinda yuribdimi deb. Bayana Lada Grantalar qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan super jansoner sedan. Xuddi shunday 20 million 30 million pul bor odamga barter variantga kelishaveradi. Balonlar, yangi balonlar ekan, yumshoq balonlar taqilgan tur. 1784 km masofani bosgan ekan mashina. Va yana Ladalardan so'raganlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lada Kalina avtomashinasi. Super ekan. Xo'p, poligimiz bor, chexolimiz bor, barter o'rnatilmagan, audio sistema. Mana bu taraflardan ko'rinishini. Orqalariga menimcha biroz yana ishlov berib o'tirilgan. Oxir bermaydi. 36-37 sayklarga bermay turdi. Variant bormi bunda? Mana yana Nexia X-Ray'ga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2.6 motorda qolgan variantga kelishda bo'laveradi. Barter bor birorta mashinaga? Mana yana Nexia X-Ray'ga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2.6 motorda rulla gidravlika 5 konditsioner variantidan avtomashina. Hop, balonlar yumshoq balonlar taqilgan 185×65 metrli diska balonlar balon holat normal sostavida hali anchagina xizmat qiladi. Shuna ichini bitta ko'rsatib o'raylik aka. Ko'radi, jon bemalol. Eshik yopishga qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Polik bor, chexol bor, bar o'rnatilgan audio sistemalarimizning ko'rinishi. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani 408. 408 ming yurgan, toza. Xo'p, propan metan nima deb yuribdi bu? Skoch metanmi? Mana skoch metan yozib o'rnatilgan ekan. Hozir. Yaxshi. Mana choklari, zapaskalari, hammasi ko'rinishlari yaxshi. Bu taraflardan, yon tarafdan ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi qanday ekan mashinada aka? Kraskadan to'rsiz? Kraska, kraskalar bor. Petnosi bor, ha? O'zatdek toza. Udari yo'qmi? Yo'q, udari yo'q. Udari yo'q. Hadoy motor kamchiligi yo'qmi? Motor yaqinga qilaman. Aha, hadoylarda. Aha, hadoy kamchiligi yo'q? Yo'q, kamchiligi yo'q. Kamchiliklar yo'q. Narx qancha aytilib? Aka 50 deyapmiz. 50 aytilib turibdi. Variant bormi? Variant bor aka. Boshdan qanchalar bersa? Boshdan 35lar, 40lar bersa. 35-40lar bersa boshdan qolgan variantga kelishda bo'laveradi. Barter bor birorta mashinaga? Barter. Barter ham bor. Qayerda mashina sizni? Denovda mashina. Denovda o'ziniki. Telefon raqamingiz aka? 90lik. 90 kodi bilan. 411. 411. 10. 10. 09. 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz. Va yana Ladalardan so'raylik. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lada Kalina avtomashinasi. Qizil rangda. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tamiz mana. Kraskasiga kelsak, kraskasi toza deb ma'lumot berishyapti. Ozroq petno metallari bor. Atek bir qo'l mashina. Mashinaga ishonchli javob beriladi deb ma'lumot berishgan egalari. Yon qismlarida mana ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Balon holatiga kelsak, balonlar normal sostenada deyarli yangidek turibdi, yumshoqgina balonlar. Xo'p, salon ichki ko'rinishi. Eshik yopishga qismlari mana superlik ekan. Xo'p, poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilmagan audio sistema. Hal narxini so'ramadik. Pioneer magnetofonlar o'rnatilgan. Yurgani qancha ekan aka? 154 000 km masofani bosib o'tgan Magicar pultlar o'rnatilmagan. Xo'p. Eshik yopishga qismlari orqa tarafdagi bu yerdan polik chexol hammasi bor. Audio sistemalar, magnitofonlar. Xo'p, yon qismidan mana bu taraflardan ko'rinishi yana. Orqalariga menimcha birozgina ishlov berib o'tirilgan, chunki zavodda bunaqa chiqmaydi. Mana bu yerga qandaydir tuninglar qilingandek. Metanda turibdi. Zapaskalar bormi ekan? Zapaskasi yo'q ekan. Zapaska bormi uyda aka? Zapaskalari uyda bor deb ma'lumot berishyapti. Xo'p, narxi qancha aytdingiz? 45 deyapti. 45 aytilyapti. Savdo bo'ldimi bugun? Savdosi bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? Oxir bermang. 36 37 36 37 38 lariga bermay turibsiz. Variant bormi bunda?
Anes, besin diyorsun, masiyası besek, ablaşan. Gelişte böyle de var. Kayırı maşinası? Denodu uzun iki. Telefon numaralar 97'lik 551 350 rakamlarına qo'ng'iroq qilib bog'lanasiz. Barter bormi? Barterga kelsa bo'ladi. Vayana Lada Grand alaqa qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan super konditsioner sedan. Qolgan qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz avtomashinani. Motorlarga ketsak, mana motorlar har doimgidek, o'zingizlar bilasizlar, 1.6 motordagi. Xo'p, bu tarafdan ham ko'rinishi balonni egizak. Yumshoq balonlar, balon holati deyarli yangidek sustenerda turibdi. Bu yangi desa ham bo'ladi. Xo'p, salon ichki qismiga kelsak. Ana eshik yashiqcha qismlari ko'rinishi, holligimiz bor, chexol bor. Yurgan qancha edagi? 158 000 km bosib o'tgan. Mejikar yo'q-a? Mejikar yo'q. Odisi istemala ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Mexanikki garovkada. Orqasini biroz ochoring aka. Aha. Yoqsindan ko'rinishini biroz o'rdik. Ochiq ekan. O, benzinda yuribdi shekilli mashina yo. Ha, benzinda yurgan ekan. Zapaskalar hammasi o'z o'rnida, choqlarida chirigan joylari yo'q. Benzin bu faqat hali. Benzinda turibdi. Orqasini bir ko'rsatmoqmiz. Orqani ham bitta ko'rsataylik. Mana orqada. Xo'p, magnitofonlari, kolonkalar hammasi politsiya qol albatta. Qo'shimcha salonda hech qanday o'zgartirish yo'q. Buni kraskasi qanday ekan aka? Petna kraskalari bor. Petnachasi bor, ha? Aha, strashniy udorlari kraska bo'lgan joylari yo'q, faqat petnolari bor deyapti. Buni narxi qancha ekan aka? 50 ga aytilyapti. Bunga barter variant bormi? Bor, kelishaveradi. Xuddi shunday 20 million 30 million pul bor odamga barter variantga kelishaveradi. Bugun savdo qanchaga bermadingiz? 40.5 berilmagan. Undan oshdan naqdga savdo hisob bo'laradi. Denodi mashinasi, telefon raqamlar 97'lik 547 42 42 raqamlari, boyagi raqamlar qo'ng'iroq qilasizlar. Lada Granta so'raganlar uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Lada Granta avtomashinasi, bir qo'l mashina. Kraskasi egiladi desak, mana bu tarafda hozirroq petnochasi bor ekan, bu kraskaga o'tmaydi baribir. Xo'p, balonlari, yumshoq balonlar 4 tasi ham mana yangigina taqilgan. Motor holatiga egiladi desak, motorlar ko'rinishlarini ko'rib turamiz. 1.6 motorda 1.6 8 klapanlik motor. Remen uzilsa ham klapanni qijitirishmaydi deb ma'lumot berishyapti egalari. Yon qismidan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Salon ichki qismiga kelsak, salonlar oddiy prosta ekan, oynalar ya'ni qo'lda ko'tariladi, poligimiz bor, chexolimiz yo'q, o'ziniki. Audi sistemalar ko'rinishlarini mana ko'rib turibmiz, yurganini hozir. Yurgan qancha edagi? 114 000 km masofa bosib o'tgan, mejikarlar yo'q. Hamay, qo'shingizchi. Mana yurganini ham ko'rsatishdi, 114 ming km. Xo'p, orqa tarafi. Benzindan bu aka hali? Propan benzin. Propan benzin o'rnatilgan ekan. Eshik abshiyaxonlarni ham ko'rdik, orqada kolonkalar hammasi o'ziniki, qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Xo'p, mana yonqisini ko'rish. Zavodga shunga o'ziniki. Xo'p, mana propan o'rnatilgan zapaskalar joyida. Zavodga balonlari hammasi joyida. Xo'p, choklari hech qanday chirib qolgan joylari yo'q. Mashina qayerda mashinasi o'zaga? O'zi Denodika. Asl Denodika. Dokument hammasi Denodan. Hop, narxini qancha aytdingiz buni? 57 ming bormi? 57 aytib turibsiz. Variant barter bormi? Hamma narsaga gaplashdilar. Variantga eng kami qancha puli bor odamga? 20-30 million puli bor odamga variantga ham kelishaveradi. Xo'p, bugun savdo bo'ldimi aka? Bermaganingiz. 49 millionga berilmagan. Undan oshda naqdga gaplashdilar. Variantga so'raganlarga variantga ham bor albatta. Uzr aka. Telefon raqamingizni aytoring aka. 97 kodi bilan 547 42 42 raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Vayana Lada Grand alaqatorida ko'rsatishda davom etamiz. Galdagi Lada Grand 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Oq rangda bu ham 5 konditsioner variantidan motor holatlarini ko'rib o'tdik.
Kreskalar haqida hozir egasidan bilib olamiz. Yon qismlaridan ko'rinishi. Balonlar, yangi balonlar ekan. Yumshoq balonlar taqilgan to'rtalasi ham. Hammasi yumshoqqina. Salon ichki ko'rinishiga kelsak, oddiy prosta variantda poligimiz bor, chexolimiz bormi? Xo'p. Yo'q, chexolam o'ziniki ekan, bar o'rnatilmagan. Ovoz sistemalarimiz ko'rinishi yurganini o'z egasidan so'rab olamiz. Xo'p, voy. Kalit o'zida ekan, yurganini sirada ko'rib olsak. 1784 km masofani bosib o'tgan ekan mashina. Yaxshi, shunga o'ziniki bo'lish kerak. Zavodga ozroq biladi bularda, shuning uchun shu shunga bilan yun turibdi. Qo'shimcha shunga qilinmagan. Hop. Adashim ham bu kolonkalar o'zgartirilgan. Qandaydir boshqacha kolonkalar qo'yilgan. O'ziniki emas. 15 ekan, 15. Bu telefon keladi. Hop, orqa qismlaridan ko'rinishi metan qo'yilgan. Yon taraflarining ko'rinishi metan gaz balloni ustunovka qilingan, zapaskalar o'z o'rnida turibdi. Xo'p, kraskasi qanday ekan aka buni? Kraskalar toza, radnoy, denovda o'ziniki. Narxini qancha deysiz? Narxini 55 deyapti. 55 aytdilar, bermaganingiz 48 ga beramiz. Variant? Variant o'zi amalda 2 oy turayga beriladi. Ha. Surxondaryoning ichida bo'lsa, Surxondaryoning ichida bo'lsa 1-2 oyga variantga ham bersa bo'ladi, deyapti. Yetmay qolgan kutishga. Telefon raqamlar? 93lik 222 40 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar mana mashinani ko'rinishlari. Va yana Lada Grantalar qatorida ko'rsatishda davom etamiz. Galdagi Lada Grant 2013-yil. Xo'p, yon qismlarining ko'rinishlarini ko'rib o'tdik avtomashinani. Motor holatlari ko'rinishi adashmasam 5 konditsioner. 5 konditsioner variantdami aka? 5 konditsioner variantda pol super. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan, ilk balon holati yaxshi, yangidek turibdi. Salonga kelsak, mana eshik ochishga qismlari ko'rinishi, poligimiz bor, chexol bor. Chexol bor, chexol yo'q ekan. Audio sistema qanaqa? O'zinikimi? Bir ko'rsatoraylik. Mana audio sistemalarimizni ko'rinish yurgan qancha ekan aka? 14000? 114000 km masofa bosib o'tgan. Mejikar yo'q. Mejikarlar yo'q, 114000 km bosgan. Xo'p, eshik ochishga qismlari ko'rinishlari polik bor albatta. Chexol yo'q ekan. Xo'p, yaxshi. Orqa qismlar. Ko'rinishlari mashinani. Xo'p, menimcha benzinda yuribdimi deyman mashina. Hozir ko'ramiz. Benzinda yuribdi mana. Zapaskalar hammasi o'z o'rnida, benzinda yurgan mashina. Kraskasi qanday ekan aka? Mashinaning kraskasi qanday ekan aka? Toza ya hamma joyi. Benzinda yuribdi, kraskalar radnoy. Qayerda mashinasi aka? Denovda o'ziniki. Narxi qancha bo'ldi? 52 deyapti, 44 ga bermagansiz. Variant kelishasizmi? Faqat naqdga ya. Barterchi bir o'rta mashinaga? Faqat naqdga kelishiladigan mashina. Telefon raqamingiz necha? 93 kodi bilan. 222 40 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Mana shu avtomashina uchun.